Toshkentdan Rossiya ketadigan avtobusimiz mana yo'lga qo'yildi. Bugun 11 may 2024-yil. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib joy bron qilaveramiz. Mana hozir ichki holatini ko'rsatib o'tamiz. Apa chat o'tirib olasizmi? Shuni o'tirib olaylik. Ushoqqacha ekan joy. Yo'q, buni endi. Tak, 1 2 3 4. 6 7 8 9 10. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 joyimiz bizda. Mana 18 odamiz kambusim avtobus chiqib ketyapti.